Assalomu alaykum, audiolik obunachilari, chorva ishqibozlari, hamda hurmatli obunachilar. Bugun 29-may Andijon viloyati Qo'rg'ontepa tumani Xuntalovot qishlog'idan syomka qilyapmiz. Bo'ycha Qo'rg'onobod shahar yo'lida. Xo'p, bugungi syomkamiz yosh novvoschalar bo'ldi. Bugun yaxshi sifatli novvoslarni syomka qildik. Bizni kuzatishda davom etinglar, hurmatli obunachilar. Like'larni, kommentariyalarni bangilataveramiz. Sizlarga hurmatamiz, qadrlaysiz degan umiddamiz. Bo'lgan buqachamiz 11 million so'mga baraka bo'libdi. Hurmatli obunachilar, ko'rishingiz mumkin. Shvedka gibrid, rossiyskiy gibrid bo'lgan ikkala molimiz bitta akamiz o'zidan ekan. Hurmatli obunachilar, ko'rishingiz mumkin. Yosh xunachillarimizdan. Hop. Old taraflari, hurmatli obunachilar. Aka nech puldan narxini aytyapsiz? 15 million so'mdan, 30 million so'm deyapsiz. Bozor qilgan bo'ldimi? Bozor 20 Jipiga. Bu 10 million 500, 10 million so'mdan qilibdi mana. Jipiga 21 million so'mdan so'rabdi. Hop, yemoq ichmoqlar joyida aka. Bir hafta 10 kun sinovi bor. Bu bir hafta 10 kun sinovi bor, hurmatli obunachilar. O'zimizni jaydari xunajillarimiz uchalovsidan mana ko'rishingiz mumkin. Yemoq ichmoqlari joyida deyapti. Xo'p. Rasha. Tak, 11 million so'mdan 33 million so'm narx aytyapti. Hurmatli obunachilar, uchala xunajimizga 29 million so'mga berilmayapti. Yemoq ichmoqlar qanaqa desin, yemoq ichmoqlar joyida, telefon nomerlarimgacha beraman deyapti. Kel savdo qilinaversin deyapti. Akamiz mana o'z nomimiz qo'llar barakasini olamiz. Bering. 33 million aytyapti akamiz, 29 million so'm so'radi jipiga mana. 29 dan zo'r pul. Baraka bo'lsa eshitib boramiz. Ko'rdinglar, baraka bo'layotgan joyini. Yo'q. Yosh buqacha so'ragan obunachilarimiz bor edi, mahalla kuy bor edi. Videoda katta ko'rinyapti, ochiq oydan aytaman, lekin videoga nisbatan ozgina, ko'paz ozgina kichkinaroq buqachalar. Hop. Sifati yaxshi, sifatligi yaxshi ko'rsatyapti. Aka, zot qanaqa bu? Zot qanaqa aka? Shved. Topolganinglar shved ekanda, shvedni gibrid ekan. Hop, nech pul deyapsiz? 14 aka. 14 million so'mdan kami bor. Mo'yapsizlarda? Bo'ldi mana. Ikkala bu novvos bitta akamiz o'zidan aka. Ikkalar ham chiqdi. 14 million so'mdan kami bor ekan ikkala novvosda ham. Ko'rishingiz mumkin, yosh novvoslarimiz. Shvedga gibrid bo'lgan novvoslarimiz. Aka 14 milliondan kami bor ekan, yemoq ichmoq qanaqa? Yemoq ichmoq Joyida bir haftasini u. Bu bir haftasini u bilaman. Keyingi novvosimiz, hurmatli obunachilar. Ko'rishlar mumkin. Tak, bo'ylarini o'lchab qo'yamiz. Hurmatli obunachilar. Bo'ylari 1 metr chiqdi, hurmatli obunachilar. Hop. Aka nech pul deyapsiz? 20 million so'm kami bor. Bu. Bozor qildimi? Qancha qildi bozor? 14. Bu.
Ma ikkala novvosimiz hozir 25 millionga baraka bo'ldi, hurmatli obunachilar. Endi oldik. 14 milliondan kami bor edi. Tak, hurmatli obunachilar, mana dahshat novvos turgan ekan, yosh. Zotiga boshqacha. Lekin to'g'risi egasi yo'q ekan. 23 million kami bor deb seriyalar aytyapti. Sho'xligini ko'ryapman. Qolgan ma'lumotlar bilmaymiz, lekin bilganlar kommentariyga yozib qo'yinglar, zot qanaqaligini. Tumshug'i uzun ekan, ya boshqacha ekan. Baraka bo'lyapti. Qora novvosimiz baraka bo'lyapti. Hurmatli obunachilar, ko'rishinglar mumkin. Qolgan ma'lumotlar hammasi so'raymiz. Yo, sen dehqonsan bolam. Men sizga o'ziga cho'zib 15 bersangiz 15 ga bozor tushib ketdi, qo'rg'onlar. Aka, nechta qora novvosizdan, ha? Nech bilyapsiz? Yo'q. Nech bilyap atqodingiz? 20 million kam bor dedik. 20 million kam bor. Siz nech pul qildingiz? 14 million 600 beryapti. 14 million 600 qildingiz. Mana shu yerda baraka bo'lagan joyini so'rayman. Bolam 2 hisob arqaga bormadim, bugun sotdim. Xo'p, hurmatli obunachilar, bo'ylari 1.18 chiqdi, baraka bo'ldi. Nech pulga baraka bo'ldi? 200 ming kam 15 millionga baraka bo'ldi, mana aka. Hurmatli obunachilar. 14 million 800 mingga baraka bo'ldi.